Xo'p, demak 11-chi misolimizda aytilyaptiki, uch burchakli piramidaning yon qirralari o'zaro perpendikulyar. Mana qaranglar, mana shuni, mana qizil chiziqni asosi deb hisoblasangiz, shu piramidaning yon-yoqlari mana bu, ya'ni ular o'zaro 90 gradlik burchak tashkil etadi, mana bunday ko'rinishda bo'lgan. Xo'p, demak ular 4, mana bu yerda 4, bittasi 6, mana bu yerda 8 ekan. Xo'p, piramidaning hajmini toping deyilyapti. Piramidaning hajmini topish uchun mana shunday qilib piramidani og'darib bunaqasiga o'tkazib oldik deb hisoblaylik. Mana shu piramidaning hajmini topish uchun nima qilamiz? Bunga ko'paytmasi yuzasini beradi, to'g'rimi? Asosining yuzasining yarmini olsak, mana shuni yuzani beradi. 8 + 48 = 2 yuzasi asosining yuzasiga teng, ya'ni 24. Xo'p, shunda balandlik necha bo'ladi? H = 4 bo'lib qolyapti. Endi bemalol mana bu formuladan foydalanish mumkin. Demak, hajm teng 1/3 ko'paygan asosining yuzi 24 ko'paygan 4. Xo'p, buni bunga bo'lsak 8 × 32. Bunday deyilgan javob mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 12-chi misolimizda SIBC piramidaning SBC yon yog'ining yuzi mana SBC mana shu asos yon yog'i hisoblanar ekan. Mana shuning yuzasi, mana asosining yuzasi X asosining yuzasi teng ekan 60 ga. Bu yoq A uchidan 8 ga teng masofada joylashgan. Ya'ni mana bu uchidan mana shu yog'i 8 ga teng masofada joylashgan ekan. Ya'ni H teng ekan 8 ga. Xo'p, joylashgan piramidaning hajmini topish kerak ekan. Bu muammo emas, mana formulaga qo'yib qo'ysak bo'ldi mana. Hajm teng 1/3 ko'paygan 60 ko'paygan 8. Xo'p, buni bunga bo'lsak 20, 20 ni 2 ga ko'paytsak 108 ga ko'paytsak 160 ga teng. Demak 160 degan javob bo'lar ekan, bu esa mana E javobda keltirilgan. Demak 13-chi misolimiz ham bo'yicha misol bilan bir xil, uch burchakli piramidaning yon qirralari o'zaro perpendikulyar deyapti. Yon qirra deganda biz mana bu yerlarni nazarda tutamiz. Endi bunda o'zasini olganda mana shuni shunday og'darsak, o'shanda yon qirra bo'lib qoladi, to'g'rimi? Mana bular. Hop, yon qirralar o'zaro perpendikulyar deganda ular 90 gradli burchak ostida mana yon qirralarimiz. Hop, perpendikulyar hamda uzunliklari A, B, C ga teng deyapti mana. A, B, C piramidaning hajmini toping. Endi mana shuni shunday deb og'darsak nima bo'ladi? Yoki bo'lmasam mana shunday ko'rinishda hisoblasak nima bo'lsa usuli. Chunki mana bu piramidaning asosi bo'lib qoladi. Asosining yuzasini mana bu balandlik ko'paytmasining 1/3 qismi mana ko'rib turibmizki, hajmini berar ekan. Demak, hajm teng ekan, asosining yuzasi nimaga teng? 1/3 ni qo'yib olaylik. A ni B ga ko'paytmasining yarmi asosining yuzasiga teng. A ni ko'paytiramiz B ga va yarmini olamiz. Ko'paygan va H ning o'rnida C kelyapti. C. Demak, bu yerda A, B, C taqsim 6 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Demak, 14-chi misolimizda aytilyaptiki, muntazam 4 burchakli piramida. Demak, muntazam 4 burchakli piramida mana asoslari AA ekan. Xo'p, balandligi 9 ga teng ekan. Mana bu balandligi bo'lsa, mana bu H teng ekan shu 9 ga. Diagonallar kesiminin yuzi, diagonal kesiminin yuzi 36 ga teng. Mana bunday ko'rinishda diagonal o'tsak, mana bu yuza paydo bo'lib qoladi, mana bu yer kesim. Ana shuning yuzasi teng ekan 36 ga. U nimaga teng? H ning mana bu asosiy ko'paytmasining yarimi mana shu yuzani beradi. Demak, asosi mana bu yer nimaga teng? Mana bu yer ham A desam, mana bu 90 gradus bo'lsa, Pifagor teoremasiga ko'ra mana bu gipotenuza bo'lib qoladi. Demak, bu nimaga teng? A izohdagi ga teng. Demak, H ning A izohda 2 ga ko'paytmasining yarmi nimaga teng bo'lgan ekan? 36 ga. H nechiga? 9 ga teng. Demak, H bilan buni qisqartirsak 4. Demak, 4 bo'lsa, buni 2 ni bunga ko'paytirsak 8. Yoki bo'lmasa, mana bu bilan buni qisqartirsak, bu yerda izohda 2 paydo bo'ladi. Buni bu yerga ko'paytirib borsak, A teng ekan 4 izohda 2 ga. Xo'p, endi balandlik bor, asos bor, asosining yuzasini bemalol topa olamiz. Demak, hajmni ham topish muammo bo'lmaydi. Hajm teng 1/3. Asosining yuzasi nimaga teng bo'ldi? A ma'lum, A ning A ko'paytmasi asosining yuzasi, ya'ni mana buning ko'paytmasi bir-biriga. Demak, 16 ko'paygan 2 bo'lib qoladi.
balandi esa 9 ga teng, tenglik. Bu bilan bu qisqarsa 3. Hop, mana buni 2 ga ko'paytsam 32, 3 ga ko'paytirsam 696. Demak 96 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, demak 15-misolimizda 4 burchakli muntazam piramida asosining tomoni 2 marta kattalashtirildi. Mana 4 burchakli piramida asosi A'dan bo'lsa, misol uchun dastlabki A1 bo'lsin. İkinci holatda A2 2 marta kattalashtirildi, ya'ni 2 ko'paygan A1 bo'lib qoldi. Hop, balandligi esa 2 marta kichiklashtirildi. Demak, H2 H1dan ko'ra 2 marta kichik ekan. Hop, hosil bo'lgan piramida hajmining dastlabki piramida hajmiga nisbatan toping, ya'ni B2 ni B1 ga nisbatan topishimiz kerak ekan. 1 taqsim 3 bunda ham bo'ladi, bunda ham bo'ladi. Qisqarib yo'q ketadi, shuning uchun yozib o'tirmaymiz. Asosini yuzasi nimaga teng? A ni A ga ko'paytmasi, demak, V2 uchun nimaga teng? Mana buning kvadratiga teng. Ya'ni mana buning o'rniga 4 ko'paygan A1 ning kvadrati bo'lib qoladi. H2 nimaga teng? Mana bunga teng, demak, H1 taqsim 2 ga teng. Va mahraj. Hop. Bular o'z o'rnida A1 ning kvadrati yo, H1 ning o'zi. Demak, tenglik, bu yerda mana bu bilan bu qisqarib ketdi. 4 ni 2 ga bo'lsam 2 bo'lib qoladi. Demak, 2 taqsim 1 bo'lib qolar ekan, yoki bo'lmasam 2 bo'lingan mana bunday ko'rinishda 1. Demak, bu yerda mana ko'rib turibmiz, B javobda keltirilgan. Hop, 16-misolimizda qirrasi uzunligi A ga teng bo'lgan muntazam tetraedrning hajmini toping deyilyapti. Hop, bizga hajmini topish nimalar kerak? Asosining yuzasi kerak va mana bu yerdan tushirilgan balandlik kerak bo'ladi albatta. Hop, mana bunday ko'rinishda asosiga perpendikular tushirsam, u mana shunday o'tadi. Hop, demak, birinchi balandlikni topish uchun bizga nima kerak? Misol uchun mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa kerak. Hop, bu yer qanchaga teng? Muntazam 3 burchakda bu yerdan bu yergacha tashqi chizilgan aylananing radiusiga teng. Bu yerdan bu yergacha esa ichki chizilgan aylananing radiusiga teng. Muntazam 3 burchak uchun. Hop, ularning bog'lanish formulasi quyidagicha: tashqi chizilgan aylana muntazam 3 burchak uchun 2 ta ichki radiusiga teng hamda hop, tomonlari A dan bo'lsa, A taqsim izdotga 3 ga ham teng bular. Muntazam 3 burchak uchun faqatgina bu. Hop, endi mana shular o'rinli bo'lsa, qaranglar. Mana bu yerdan bu yergacha A ga teng. Mana bu yerda mana bu yergacha nimaga teng ekan? A izdot 3 ga teng ekan. Pifagor teoremasiga ko'ra hajmni topa olamanmi? Topa olaman albatta. Hajm nimaga teng? A ning kvadratidan ayiraman, buning kvadratini, demak, A kvadrat minus A kvadrat taqsim 3 bo'lib qoladi. Hop, umuman aytib bersam 3 degani 3 dan bitta ketsa 2 qoladi. Demak, izdot ortida 2 A taqsim izdot 3 bo'lib qolar ekan. Demak, mana shunday ko'rinishda balandlik hosil bo'lar ekan. Endi nima kerak? Asosining yuzasi kerak. S asosining yuzasi nimaga teng? Muntazam 3 burchak uchun A ning A ko'paytmasi A kvadrat taqsim 2 ko'paygan sinus 60 gradus bo'lsa muntazam 3 burchakda. Demak, izdot 3 taqsim 2 ga teng bu. Hop, 2 ni 2 ko'paytirsak 4. Demak, izdot ostida 3 ko'paygan A kvadrat bo'lib qoladi. Endi o'rni-o'rniga olib borib mana bu yerda hisoblasak bu, demak, va hajm 1 taqsim 3. Hop, asosining yuzi bunga teng bo'ldi. Izdotda 3 ko'paygan A kvadrat taqsim 4. Balandligi esa mana bunga teng bo'ldi. Izdotda 2 ko'paygan A taqsim izdotda 3. Mana bu izdot 3 bilan mana bu qisqarib ketdi. Hop, A ni A ga ko'paytirsam A kub bo'lib qoladi. 3 ni 4 ga ko'paytirsam 12. 12 izdot ostida 2 ko'paygan A kub. Demak, mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan. Bunday deyilgan javob. Mana ko'rib turibmizki, A javobga keltirilgan ekan. Hop, qaranglar, 17-misolimizda aytilyaptiki, piramidaning yon qirralari o'zaro teng. Bu yerda yon qirra haqida gap ketyapti. Bilasizlarki, mana misol uchun mana bu 3 burchakli piramida bo'ladigan bo'lsa, yon qirralari mana bular yon qirrasi bo'ladi, mana shular. Mana shu yon qirra bo'ladi. Hop, endi aytyaptiki, o'zaro teng ekan bular. Ya'ni teng bo'lish kerak ekan o'zaro. Hop, quyidagi figuralardan qaysi biri
piramidaning asosi bo'la olmaydi. Xo'p, kvadratga teng yon, teng mana bu qirrali piramida chizish mumkin, to'g'rimi? Demak, bu javob chiqib ketadi. To'g'ri, to'rt burchakka ham chizish mumkin, uch burchakka ham chizish mumkin, bilasizlar, teng qirrali romb esa chizib bo'lmaydi degan. Sabab mana ko'rib turibsizki, romb mana bunday shaklda, mana bunday shaklda. Endi qaranglar, mana bu yerni mana bunday olib kelib, mana bu ikko bir-biriga teng chizishimiz mumkin. Mana buni olib kelib, mana bunga ham teng chizishimiz mumkin mana bunday ko'rinishda. Lekin 4 tasini teng qilib chiza olmaymiz. Hatto 3 tasini ham teng chiqib chizish mumkin, masalan, mana bana bunday ko'rinishda. 3 tasini ham teng qilib. Mana misol uchun mana buni bu yoqqa, buni bu yoqqa va mana buni bu yoqqa chiqarsak, mana bu yerni, bu yerni, bu yerni bir-biriga teng qilib chizishimiz mumkin. Lekin u mana bu 4-chi tomonga teng bo'la olmaydi, mana bu 3 tasi mana bu farqli bo'lib qoladi. Xullas, bu yoq qilsak ham, bu yoq qilsak ham bunga nima bo'lmas ekan, muntazam, ya'ni mana bu muntazam emas, teng qirrali piramida chizish mumkin emas ekan romga. Demak, bu yerda D javob bo'lar ekan. Demak, 18-chi misolimizda qaranglar, quyidagi keltirilgan parallelogrammlarning qaysilari barcha yon yoqlari asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil qiladigan piramidaning asosi bo'lishi mumkin deyilyapti. Piramidaning asosi bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, yon yoqlari bilasizlarki, misol uchun oddiygina uch burchakli piramida chizsak, mana bunday ko'rinishda bo'lgan. Xo'p, bu uchun yon yoq bilasizlarki, mana bunday chizsa, mana bu apofema chizsak, mana shu yon yoq bo'ladi, mana shu yon yoq orasida burchak bo'ladi. Xo'p. Asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil etadi to'rtta tomonini. Endi piramidaning asosi bo'lishi mumkin. Endi mana bu yerda aytib qo'yibdiki, agar piramidaning yon yoqlari, mana bunda, yon yoqlari asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil etsa, u holda piramidaning balandligi uning asosiga ichki chizilgan aylananing markaziga tushadi. Demak, yon yoq baland bir xil burchak tashkil etish uchun biz topgan figuramiz nima qanaqa ko'rinishda bo'lishi kerak? Unga ichki aylana chizish mumkin bo'lishi mumkin ekan, xolos. Ichki aylana. Misol uchun A javobga qarasak, ixtiyoriy parallelogram uchun. Ixtiyoriy parallelogram bo'lsa, mana bunday parallelogram chizib qo'ysam men mana xohlagan parallelogramimda. Bunga ichki aylana chizish mumkinmi? Mumkin emas, chunki mana bu yerga tegishi mumkin aylanamni. Uchi ana urinish nuqtasi, lekin mana bu yerlarga tegmaydi. Bu esa ichki aylana chizish mumkin emas unga. Demak, A javob o'zidan chiqib ketadi. Faqat kvadrat. To'g'ri, kvadratga ham chizish mumkin bu ham. To'g'ri javob. Lekin faqatgina kvadrat degan javob xatoda, faqat degan so'zini olib tashlash kerak. Kvadratga chizish mumkin, to'g'ri. Xo'p, romb yoki kvadrat. Mana bu esa eng to'g'ri javob bo'ladi. Chunki romb ham ichki aylana chizish mumkin. To'g'ri, mana bu romb bo'lsa. Mana shunga ichki aylana chizish mumkin. Kvadratga ham ichki aylana chizish mumkin. Demak, eng to'g'ri javob qaysi ekan? Mana shu C javob bo'lar ekan. Demak, bu yerda mana bu shartni bajaradigan C javob bo'lar ekan. Demak, javobimiz C. Xo'p, demak, 19-chi misolimizda aytilyaptiki, piramidaning yon yoqlari asos bilan bir xil burchak tashkil etadi deyapti. Yon yoqlari asos bilan bir xil burchak tashkil etar ekan. Yon yoqlari. Xo'p, quyidagi ko'p burchaklardan qaysi biri piramidaning asosi bo'la olmaydi? Bo'la olmaydi deyilyapti. Demak, bo'la olmaydiganini topishimiz kerak, ya'ni mana bu shartni bajarmaydiganini topamiz. Ya'ni qaranglar, agar piramidaning yon yoqlari asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil etsa, u holda piramidaning balandligi uning asosiga ichki chizilgan aylananing markaziga tushadi. Xo'p, biz bu yerda ichki aylana chizib bo'lmaydiganini topishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, romb chizib bo'ladi. Uch burchakka ichki aylana chizish mumkin, kvadratga chizish mumkin. To'g'ri, to'rt burchakka. To'rt burchakka chizish mumkin emas. Muntazam olti burchakka ham chizish mumkin. Demak, bu yerda D javob bo'lar ekan. Chunki masalan, misol uchun mana bu to'rt burchak desam, mana shuni, mana bu yerda to'rt burchak. Lekin bunga aylana chizish mumkin emas, to'g'ri, mana bunday ko'rinishda qoladi. Yo'qlar urilmaydi. Demak, urilmadimi? Demak, bunga ichki aylana chizish mumkin emas. Demak, D javob bo'ladi. Demak, 20-chi misolimizda piramidaning yon qirralari
asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil etar ekan. Qara, piramidani qarasam bilasizlar, hajmi aytib o'tirish shart emas u. Asos tekisligi bilan bir burchak tashkil etar. Quyidagi ko'p burchaklardan qaysi biri piramidaning asosi bo'la olmaydi degan shart qo'yildi. Endi u mana bunga qanoatlantirish kerak shu shartimiz qaraymiz. Agar piramidaning yon qirralari asos tekisligi bilan bir xil burchak tashkil etsa, u holda piramidaning balandligi unga asosiga tashqi chizilgan aylanani markazga yoradi. Ya'ni biz bu yerda unga tashqi aylana chizib bo'lmaydigan shaklni topishimiz kerak bo'ladi. Uch burchakka tashqi aylana chizish mumkin. Mumkin, demak javob emas. Muntazam olti burchakka chizish mumkin, bu ham emas javob demak. To'g'ri to'rt burchakka chizish mumkin, bu ham emas javob. Kvadratga chizish mumkin, romga chizish mumkin emas, demak ye javob bo'lar ekan. Chunki mana romga tashqi aylana chizsak, mana bunday ko'rinishda bo'ladi, mana bunday bo'lib ketadi, dog'li ketadi. Ko'ryapsizmi? Mana bu urilmaydi, ya'ni mana bu nuqtada urilmaydi. Urilmagandan keyin bilmoqmay, tashqi aylana chizib bo'lmaydi unga. Demak, ye javob bo'lar ekan.